What's ha bugun sizlar bilan bosh og'ruq temalar to'g'risida gaplashamiz o'zi ingliz tilida hamma narsa bosh og'rugda borku endi nima qilamiz endi biz o'zimiz o'ylab topmaganmiz ingliz o'zi o'ylab topgan shu narsani ketdik bo'lmasa bugun sizlar bilan ya'ni in on at to'g'risida gaplashamiz va umid qilamanki bu videoni oxirida sizlarda in on at bo'yicha ozgina bo'lsa ham ha bo'ldi joy joyiga o'tirdi demak mana mana bu yerda mana bu -im, yerda -im, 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 -im. et ekan degan tushuncha paydo bo'ladi degan umiddaman unda ketdik boshladik birinchisi bu in bilan boshlaymiz inni biza odatda katta lokationlar -lo, uchun ishlatamiz ya'ni misol uchun davlatlar bo'lishi mumkin misol uchun in the us in uzbekistan yoki kontinentlar bo'lishi mumkin qit'alar bo'lishi mumkin in asia in europe deb ishlatamiz ana endi bu uh, yoki city bo'lishi mumkin misol uchun in london in Tushkin, in Dubai. chunki in... <laughs> hali ham ular kattaroq hududlar hisoblanadi misol uchun i live north of Denmark deb I uh, I denmarkoyoki in Uh, north of Copenhagen deb aytsak bo'ladi de. ya'ni shaharni bitta qismini aytyapmiz bu yerda ana endi undan ham sal kichkinalashamizda ko'chalarga kelamiz ko'chalar bilan biz endi odatda on yoki in ishlatamiz American Englishda on ishlatiladi misol uchun on park avenue yoki on uh, 45th avenue deb aytishimiz mumkin yoki on uh, black street deb aytamiz ana endi bitta qiziq zo'r narsa bor mana mana shu streetni oldiga sizlar uyingizni raqamini qo'yadigan bo'lsangiz, endi bunda on emasdi, atga aylanib ketadi misol uchun men uh, uh, black streetdagi o'n uchinchi uyda turaman deilgan bo'lsangiz, i live on 13 black street emas i live at 13 Black street deb aytamiz bu yerdagi endi nimaga at bo'lib ketdi sababi biz bitta uzun ko'chani emasdi, o'sha uzun ko'chadagi bitta uyga yetyapmiz shuning uchun bu atga aylanib ketadi takrorlayman agarda ko'chani o'zini ishlatadigan bo'lsak unda biz onni ishlatamiz misol uchun i live on black street a endi biza o'sha black streetdagi bitta ko'cha uyga yetadigan bo'lsak unda i live on 13 black street deb aytamiz nima uchun bu at bo'lib ketdi ana endi at temasiga keldik at bo'lsa bu ma'lum bir specific joylar ya'ni bir uh, bino desa ham bo'ladi binolar uchun odatda at ishlatamiz misol uchun at home at school at university at hospital bo'lishi şey mumkin bular bir bino hisoblanadi va binolar uchun odatda att ishlatamiz ana endi bu atta yana bitta исключения bor table so'zi table bilan misol uchun atti ishlatamiz deylik restoranga bordinglar va uh, ofitsiantdan so'raysizlar where are my friends friendssitting Yani, A, üçün, üçün? At endi ofitsiant ham that table" deb aytadi ya'ni anu stolda o'tirishibdi Xo'p, table uchun nima uchun at ishlatamiz endi boshqa nima variantimiz bo'lishi mumkin misol uchun in bo'lishi mumkinmidi yoki on bo'lishi mumkinmidi bitta bitta ko'rib chiqamiz on table on table bu nima bo'lishi mumkin ya'ni mana mana shu onni biz odatda yuzalar uchun ya'ni deymiz-ku, surface uchun ishlatamiz bu stolning yuzasi on ya'ni on one tale bo'yapti agarda men buni ustiga chiqib o'tiradigan bo'lsam bunda on the table bo'ladi I'm sitting on the table odatda stol ustida o'tirmaymiz endi bu tarbiyaga ham to'g'ri kelmaydi endi tushunasizlar in bo'lsa man stulni qanaqadir ochib ichiga kirishim kerak bo'lib qoladi unda in table bo'ladi bu ham mantiqsiz narsa shuning uchun stolda o'tiramiz yoki men bu stolda o'tiramiz deydigan bo'lsa at deymiz for ekzample biza yettinchi stolda o'tiramiz. o'tiribmiz sitting at the seventh table deb aytamiz yoki okay, we are sitting at table seven bu narsalar katta katta hududlar uchun ishlatamiz bir marta yana bitta takrorlab olamiz katta bitta hududni country continent city part of the city to'g'risida gapiradigan bo'lsak inni ishlatamiz In Europe, in england in london in the south of London deb ishlatamiz ana endi ko'chani aytadigan bo'lsak odatda on ni ishlatamiz <anymore> odatda deyapman ba'zi holatlarda ia bo'lishi mumkin uh, on the black street for example ko'chani otini aytsak onni ishlatamiz a uh, etd bo'lsa biza uh, bir uh, binolar uchun ishlatamiz at hospital at school at the office deb aytsak e bo'ladi ana endi bu katta hududlardan biza yet, endi kichkina narsalarga kelamiz uh, transportlar uchun qanaqa proposition ishlatsak bo'ladi ya'ni bu yerda in onda bu ozgina konfuzing anaqa mavzuyimiz yaxshilab eshitinglar moshina uchun ishlatadigan bo'lsak inni ishlatamiz misol uchun i'm sittingar debaytsak bo'ladi lekin avtobus uchun onni ishlatamiz misol uchun i'm sitting on the bus. nima uchun bunaqa chunki ingliz tili judayam komplikated bosh og'ruq til O'z aslida bosh og'riq emas yaxshilab eshitsanglar hozir tushuntirib beraman sizlarga Xo'p, agar bu onni biz azgina oldin aytganimda yuzalar uchun ishlatamiz Surface uchun ishlatamiz va bu surface ustida biza turoladigan bo'lsak on ishlatiladi A in bo'lsa bu ichiga tushib olishimiz kerak bo'ladi Mashinaning ichida tursa bo'ladimi Albatta ki yo'q shuning uchun biz in the car deb aytamiz lekin avtobus ichida turb olsa bo'ladimi tur olsa bo'ladi shuning uchun on the bus deymiz Samolyotda ichida de tursa bo'ladimi bo'ladi shuning uchun on plan deb aytamiz demakki biz in on at prepositionlarni ishlatadigan bo'lsak uh, bu in on at ishlatayotgan joylarimizdan ikkiga bo'lishimiz kerak bo'ladi bittasi bu kattaroq joylar va bittasi kichkina uh, narsa bo'lishi kerak kattaroq narsalar uchun aytganimdek davlat shaharlar va uni qismlari bo'lsa in ko'chalar uchun onni ishlatamiz uy uchun yoki qanaqadir turgan bitta bino uchun bo'lsa atni ishlatamiz A atransportlarda bo'lsa moshina uchun in ishlatamiz in a car deymiz lekin avtobus uchun bo'lsa ni ishlatamiz yana qanaqa prepositionlar to'g'risida ko'proq bilmoqchisizlar va bu qanaqa bosh og'rig sizlarga ularni kommentlarda yozinglar biz keyingi videolarda bularni chiqarishga harakat qilamiz